Qizlar, donaga oladigan bo'lsangiz 500 dan, 500 yuandan. Agar оптом oladigan bo'lsangiz, ustimdagi ko'ylakka qaramaysizlar, mana uni aytyapman. Agar оптом oladigan bo'lsalaringiz 350 dan, sifatini qarangizlar. To'planishib qizlar, to'planishib bitta uchtadan qilib olsalaringiz arzonroq qilib olib beraman. Sifati juda ham zo'r. Дешевка tavalar qatorida emasman, unga ham boraman. Bular sifati yaxshi. Yana qanaqa rangi bor? Bunaqa rangi bor. Mana bu yerlarini regulirovka qilsa bo'ladi. Ko'ylagimga kelsak, ariqlaganimni ko'ringlar, alam qilib yuboringlar, men semiz deganlar. Ariqlabmanmi? Mana semiz deb yuruvdilaringiz, bir ichlaringiz yoqay. Qorin yo'q. Tortib turganim yo'q. Ko'ylakni katta razmer oldingi semizligimga ishonib katta razmer olyapman. Qarangizlar kattaligini. XL уже menga katta bo'lyapti. Так что давайте, девчонки, ariqlaymiz. Модница bo'lamiz.